Hammaga salom, salomdan Bekham, Radmir King serveriga xush kelibsizlar. Do'stlar, bugungi videoda sizlar ko'targanimni ko'rasizlar. Konteynerga boraman, pulni yutqizib qo'yaman. Kazinoga kelib ko'taraman. Endi bu 2-3 kunda olingan video. Ko'rib, o'zingiz guvoh bo'lasizlar. Oxirida Zentorni yutib oldim. Zentorni 19 million turadi. Qanaqa bizning turnani yutdim, kazinoda qanaqa ko'tardim, videoda ko'rib o'zingiz guvoh bo'lasizlar. Videoni boshlashdan oldin albatta like bosishni unutmanglar. Podpisatsiya bo'linglar, o'zingizlar fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiringlar. Qana bo'lmasa boshladik.
Do'stlar, bu juda ko'rib quvonib bo'ldinglar. Video yoqqan bo'lsa, albatta like bosinglar. Abonatsiya bo'lishni unutmanglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr.